Hammaga salom. Sizlar bilan Sardor va siz Yes UZB kanalidasiz. Thor Marvel kinoolamida 4-chi shaxsiy filmga ega bo'lgan birinchi va yagona personaj. 4-chi filmining nomi esa Thor: Sevgi va momaqaldiroq. Premyerasi 2021 yilning 5-noyabriga belgilangan. Rejissyor esa Thor'ning 3-chi filmiga rejissyorlik qilgan Taika Waititi. Internetda filmning taxminiy syujeti tarqaldi. Tarqalgan syujet juda qiziq. Shu sababdan alohida video tayyorladim. Christian Bale qaysi personajni ijro etadi? Loki va Galaktika qo'riqchilari qatnashishadimi? Jane Foster qanday qilib Mjolnirga ega bo'ladi? Bularning barchasini bir necha daqiqada bilib olasiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Filmda Thor otasining qilgan ishlari uchun javob berishiga to'g'ri keladi. 1000 yillar oldin Asgardning qo'shini 9 olamlar ichida yengilmas, xavfli va shafqatsiz bo'lgan. Qo'shinning sardori Odin. Odinning eng dahshatli quroli bu qizi Hela. Odin va Hela sayyora-masayyora ularni tunab yo'q qilib kelgan. Bu haqiqat Thor'ning 3-chi filmida tasdiqlangan. Odin va Hela shu qatorda Gorning ham sayyorasini yo'q qiladi. Gor esa oilasi va xalqining o'limiga guvoh bo'ladi. Asgardliklar osmondan tushgan, avval sayyorani tunab, shafqatsizlarcha yashovchilarni qirib tashlashgan. Gor oilasini, yaqinlarini va do'stlarini yo'qotgan. U murdalar bilan to'la va hech qachon tiklanmaydigan sayyorada yolg'iz qolgan. Gor oilasini dafn qilib, o'ziga savol beradi. Bu shafqatsizlar kim edi? Ularni qayerdan topaman? Qanday yo'q qilsam bo'ladi? Gor koinotga yo'l oladi. Savollarga javob topish uchun u o'ziga so'z beradi. Asgardliklarni topib, hech qanday shafqatsiz ularni qirib tashlab, qasos olishga. Shu tarzda shafqatsiz qotil paydo bo'lgan. Filmda uni ajoyib aktyorlardan biri Christian Bale ijro etadi. Yaqinda aktrisa Tessa Thompson intervyularining birida Christian Bale filmda koinotlik yovuz personajni o'ynashini aytgan edi. Demak, hammasi to'g'ri kelmoqda. Qaytgancha, Hela rolini ijro etuvchi aktrisa Kate Blanchett ham Thor'ning 4-chi filmida uning personajini qatnashishiga belgi qilganday bo'lgan edi. Uzoq yillik qidiruvdan so'ng Gor kim uning sayyorasini yo'q qilganini biladi va qudratli jonzotlarni ham o'ldira oladigan qurol topadi. Jumladan asgardliklarni ham. Bu qurol qora nekro qilich. U qilich orqali zulmat energiyasini boshqara oladi. Yana zulmat berserklari qo'shinini paydo qila oladi. Ular to'liqligicha Gorga bo'ysunishadi. Ha, endi Gorda Thorga qarshi turadigan qurol bor. Thor, qochishga tayyorlan. Thor shafqatsiz qotil bilan birinchi marta yerdan galaktika qo'riqchilari bilan ketganidan so'ng uchrashadi. Bu uchrashuvdan so'ng katta jang bo'ladi. Gor juda xavfli raqib bo'lib chiqadi. Gor g'olib bo'ladi. Deyarli Thorni o'ldiradi. Ammo unday qilmaydi. U o'ziga barcha asgardliklarni o'ldirishga so'z bergan. Shuning uchun Thor unga tirikligicha kerak. Thor asgardliklarni himoya qilish uchun raketa va Groot bilan yerga qaytib keladi. Ularning ortidan esa Gor sezdirmay kuzatib keladi va joyni aniqlaydi. Thor Gorni qidirish uchun Jane Fosterga murojaat qiladi. Gorning qilichi zulmat energiyasidan quvvat oladi. Jane esa shunga o'xshash ishlar bilan shug'ullanadi. Bu vaqtda Jane qilich korporatsiyasiga ishlayotgan bo'ladi. Bu korporatsiyani WandaVision serialining suratga olish ishlarida ko'rganmiz. Ha, bu korporatsiyaning Marvel kinoolamidagi kelajagi porloq. Korporatsiyaning vazifasi yerni koinot xavflaridan himoya qilish. Qilichning boshlig'i esa aqlli, irodali ayol Abigail Brand. Xabarlarga ko'ra, uning unvoni Fury'nikidan yuqori. Abigail Brand raketa Groot, Thor va Jane Norvegiyaga, ya'ni yangi Asgardga kelishadi. Ular bu yerda Valkyriya va qamoqdagi Loki'ni uchratishadi. Loki o'zining seriali voqealaridan so'ng Asgardliklar tomonidan qamoqqa olinadi. Tarqalgan syujetda uning serialida nima bo'lganligi va qanday kelib qolganligi yozilmagan. Lekin u o'zi bilan o'zga olamdan, o'zga Mjolnir bilan kelgan. Mjolnirni Thor boshqara olmaydi, chunki u o'ziniki emas.
ularning hammasi go'r bilan nima qilishlarini muhokama qilayotganida shafqatsiz qotil o'zining berserklar qo'shini bilan yangi Asgardga hujum qiladi. Jang paytida Jeyn Mjolnirni ko'tarib, Thorning kuchiga ega bo'ladi va ma'lum vaqt go'r bilan ham jang qiladi. Taika Waititi haligacha kimni o'ldirishni hal qilmagan, rejissyor Korkni yoki Miyekni o'ldirmoqchi. Qahramonlarimiz barcha kuchlarini birlashtirib, Gorni haydab yuborishni uddalaydi. Gor yolg'iz ketmaydi. U o'zi bilan Lokini olib ketadi. Eslatib o'taman, ushbu Loki oq ko'ngil emas. Yerni yo'q qilmoqchi bo'lgan Loki. Bu joyni taktiki bilan yo'q qoraman. Jangdan so'ng qilichning direktori barcha Asgardliklarni qilichning Oklahomadagi bazasiga olib kelib, himoyasiga oladi. U yerda Thor Jeynga Mjolnirdan foydalanishni o'rgatadi. Ularning orasida yana sevgi paydo bo'ladi. Loki endi ozodlikda, u Gor bilan birlashadi. Loki Jeynning zulmat energiyasi ustidagi izlanishlaridan foydalanib, Gorning qilichini yanada kuchaytiradi. Thorni o'ldirish uchun Loki zulmat energiyasi vaqtni va voqelikni o'zgartira olishini bilib oladi. Natijada Taika Waititining stilidagi juda epik va actionli jang bo'lib o'tadi. Jeyn va Thorda ham Thorning kuchlari bor. Ular Gorga qarshi kurashadi. Uzluksiz vaqt va voqelik o'zgargan holda. Bu paytda Brent, Valkyria va Asgardliklar Berserklar qo'shini bilan jang qilishadi. Jang vaqtida Raketa va Groot Gor yerni yo'q qilish uchun hosil qilgan zulmat energiyasini yo'q qilish uchun harakat qilishadi. Ha, agar Gor yerni yo'q qilsa, Asgardliklarni ham yo'q qiladi. Unga esa xuddi shu kerak. Lokida esa o'zining ayyorona rejasi bo'ladi. Gor Nekro qilichini topishiga qadar odamga o'xshagan ko'rinishda bo'ladi. Qilichdan foydalangani sari esa maxluqqa o'xshab boradi. Brent esa Marvel uchun muhim personaj. U kelgusi proyektlarda ham kerak bo'ladi. Hozirda Marvel uning roliga aktrisa qidirmoqda. Raketa va Groot filmda asosiy rollarni ijro etishadi. Qolgan galaktika qo'riqchilari esa katta bo'lmagan kameoda chiqishadi. Boshida Gor hujum qilganida Qasoskorlar final filmidagi Gamora filmda qatnashmaydi. Uning hikoyasi Galaktika qo'riqchilari 3 filmida davom etadi. Mana tarqalgan syujetda yozilganlarni bilib oldingiz. Menga bir narsa qiziq, syujetda Lokining ko'rinishi haqida yozilmagan. Filmda Lokini Tom Hiddleston ijro etmasligi ham mumkin. Internetda yurgan mishmishlarga ko'ra, Loki o'zining serialida ayol yoki yosh bola ko'rinishida qolib ketadi. Balki Thorning 4-filmida ham boshqa ko'rinishda yurar. Lekin bir narsa aniq, hech qaysi aktyor yoki aktrisa Lokining rolini Tom Hiddlestondek ijro eta olmaydi. Ha, syujet juda qiziq, lekin rasmiy ma'lumot emas. Bunga to'liq ishonish kerakmas. Marvel va Taika Waititi bundan da qiziqarli va hayratlanarli qilishga qodir. Ammo bunday xabarlarning 20-30% to'g'ri bo'lib chiqadi. Syujet haqidagi fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa likelaringizni ayamang. Asosiysi kanalga a'zo bo'lib qo'llaringizni yuvishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.